İstemoy tarmoqda yaqinda bir ko'rib qoldim. Bu ham bitta haliga jonli hayoti nima deydi bir voqea bo'lgani uchun aytib beraman. İstemoy tarmoqda bir video ko'rdim. Shunaqa tasvirlanyaptiki, bir joyda ota, o'g'il va qiz o'tiribdi. Ya'ni bitta ota o'zini bitta o'g'li bilan, bitta qizi bilan o'tiribdi. Ular endi o'g'li bilan qizi yosh, 4 yashar, 5 yashar atrofida. Ota bilan o'g'il endi o'zimizda tilda aytganda boks o'ynayapti. Ota bir uradi o'g'ilni, o'g'il ham otani bir urib qo'yadi. O'g'il aytayapti, "Yashang o'g'lim, qattiqroq uring" deyapti. Endi ota nimaga xursand? O'g'li katta bo'lib o'sha boksga tushunib qolganiga shunga xursand. O'rtada qizaloq tomosha qilyapti, qarang. O'rtada qiz o'tirib tomosha qilyapti. O'ng tarafida otasi, chap tarafida haligi nima? Akasimi, ukasimi. Ota bir uradi, o'g'il ham unga javob qaytarib, yana ham qattiqroq uradi, boshqa qiladi. Shunda ota aytdiki, qarang, bo'ldi o'g'lim, endi seningiz bilan o'ynaymiz. Senim qizaloqim dedi, siz ham bir boks qilib qo'ying deb qo'lini shunday uzatdi, qizaloqni qarang. Qizaloq shunday otasini qo'lini ushlab, o'pib peshonasiga surkayapti, qarang. Hech kim o'rgatgan yo'q. Hech kim o'rgatgan yo'q. Ko'rasizmi? Shuni otasini qo'lini ushladi-da, o'g'il bola u boks qiladi. Bir otangizni bo'ynini bir qisib qo'ying desiz, kelib ayiqqa o'xshab, boshqa o'xshab, qiz bola unaqa qilmaydi. Qiz bolaga bir bo'ynini qisib qo'ying deganda, bo'yingizni qisib turib, betingizdan bitta o'p yugurib erkalanib ketadi. Kim o'rgatdi qiz bolaga bu narsa? Bunaqa otasiga mehribonchilik. Alloh o'rgatmasa kim o'rgatadi? Alloh taolo ana shu qizaloqni mana bu miya degan programma deydimi? Nima desa bo'ladi endi? Shu o'zini miyasi deymizmi, chipi deymizmi, xotirasi deymizmi, ongi deymizmi? Shu ongiga Xudo singdirib qo'yganda. Ongiga singdirib qo'ygan. Shuning uchun ichlarimizda qizlari borlar. Hammamizni ham tan jonimiz sog' bo'lsin. O'zimizni ham duo qilib beraylik qiz bolalar. Tan jonimiz sog' bo'lsin, qizlarimiz baxtiga sog' omon bo'laylik. O'g'li bolalar ham mayli sog' bo'lsin, tan jonlar. Xudo rozi bo'lsin, ilohim